Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz, kanalimiz a'zolari. Ko'rib turganingizdek, mana navbatdagi Toshkent Moskva yo'nalishimiz bo'yicha avtobus qatnovimiz mana yo'lga chiqishga tayyor. Bu reysimiz bo'yicha barcha yo'lovchilar joylashtirilmoqda. 18 mart sanasiga belgilangan soat 18:00 dagi Toshkent Moskva yo'nalishidagi avtobus qatnovimiz Zotto Transservis rasmiy kanalida rasmiy reys bilan jo'nab ketayotgan avtobuslarimiz ko'rib turganingizdek, hech qanaqa pasreziklarsiz, hech qanaqa o'rtakashlarsiz, mana shunday to'g'ri avtovokzal Toshkent avtovokzaliga kelib, 9-10 kassalarga uchrashib, hamda Uzbas mobil ilovasi orqali onlayn bilet xarid qilib, mana barcha yo'lovchilarimiz hozir avtobusga joylashmoqda. Toshkent Moskva yo'nalishi bo'yicha chipta narxlarimizni bilasizlar, bilmaganlar uchun eslatib o'tamiz. 861 ming so'm. Ekrandagi ishonchli telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib, Toshkent avtovokzaliga kelsanglar, Uzavto Transservisning mana shunday arzon biletda biletlarni xarid qilib, ishonchli avtobuslardan foydalanib, manzilingizga yetib olishingiz mumkin bo'ladi. Hech qanaqa o'rtakash, hech qanaqa pasreznik, hech qanaqa atta-batta, bu yoqda degan joylar emas. Toshkent avtovokzalining o'zida. Hozir mana 17-chi Toshkent avtovokzalining 17-chi peronida turibmiz. Ko'rib turganingizdek, Uzavto Transservisning rasmiy kanalida barcha yo'nalishlar bo'yicha ma'lumotlar berib boriladi. Kanalimizga podpisatsiya qilinglar, like va boshqa yaqinlaringizga ham jo'natib qo'yishni unutmasdan chiqarmanglar. Uzavto Transservis rasmiy korxonasining kanaliga obuna bo'lib barcha yangiliklardan xabardor bo'lib turishingiz mumkin. Ekrandagi ishonchli telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilinglar. Eslatib o'taman, telefon raqamlarimizni 94 kodi bilan 131-99-99, 71 kodi bilan 207-87-02 hamda 88 kodi bilan 3-6-15-15 raqamlariga qo'ng'iroq qilib, Toshkent avtovokzaliga tashrif buyurib, bemalol chiptalarni xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Mana avtobusimizni ko'rib turibsizlar, mana hozirda biz Toshkent avtovokzalida joylashib turibmiz. Toshkent shahri, Chilonzor tumani, Bunyodkor 7-uy. Toshkent avtovokzalining manzili aynan mana shunday nomlanadi. Har qanday taksi xizmatiga, taksistlarga yoki bo'lmasam onlayn shu Yandex kami yoki boshqa taksi xizmatlariga ushbu adres bo'yicha tushuntirsanglar, Toshkent avtovokzaliga olib kelib qo'yishadi. Avtovokzalga kirib, 9-10 kassaga kelib, Moskva yo'nalishiga bilet kerak desanglar, sizlarga biletingizni taqdim qilishadi. Bu avtobuslarimiz haftaning dushanba, seshanba va payshanba, juma kunlari Toshkent avtovokzalidan jo'nab ketadi. Soat 18:00 da, mana hozir soat 18:00. Kunbotar vaqtda. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar aziz kuzatuvchilarimiz. Kanalga podpisatsiya bo'lishni, like bosishni esdan chiqarmanglar. Ishonchli telefon raqamlariga Uzavto Transservisning rasmiy kanaliga obuna bo'lib, rasmiy telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib, barcha ma'lumotlarni batafsil olishingiz mumkin bo'ladi. Aldanib qolmasligingizni iltimos qilamiz. E'tiborliroq bo'linglar. Soxta tadbirkorlarga aldanib qolib, kommentariyada har xil so'zlarni yozganingiz bilan baribir foydasi yo'q. Undan oldin manzilingizga yetib olish uchun to'g'ri avtobus tanlashingizni maslahat beraman. Mana barcha yo'lovchilarimiz barchalari mamnun holatda chiptalarni arzon mana kassadan xarid qilishgan. Chiptalarni ko'rib turibsizlar. Kassadan 861 ming so'mdan xarid qilishgan barchalari. Shu sababli ham barchalari mamnun. Hech kimda norozilik kayfiyati mavjud emas. Shu sababli Uzavto Transservis rasmiy korxonasining rasmiy reysdagi avtobuslarda ketmoqchi bo'lsanglar, Toshkent avtovokzaliga tashrif buyurishingizni maslahat beraman. 9-10 kassalarda chiptalarimiz 861 ming so'mdan haftaning dushanba, seshanba va payshanba juma kunlariga chiptalarimiz sotib borilmoqda. Bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Manzilingizlar bexatar bo'lsin. Yaxshi yetib olinglar.